İsmim Gülruh. Yaşım 37'de, 3 farzandning onasiman. Buxoro Med Invest innovatsion tibbiyot texnikumida o'qituvchi bo'lib ishlayman. Undan tashqari, sayohatga qiziqaman, ovqat tayyorlashga qiziqaman. Juda ham yaxshi ko'raman ovqat tayyorlashni. Hozirgi kunda ishlayotgan Med Invest innovatsion tibbiyot texnikumini boshqa viloyatlarda ochilgan filiallarda o'zimni direktorlik faoliyati bilan davom ettiraman ishimni va mana shu kasbimni rivojlantiraman. Hammaga assalomu alaykum. Olov pazanda dasturining 123-chi mavsumining ikkinchi ishtirokchisi Gulruh bo'laman. Bugun sizlarning Buxoroning mazali taomlari bilan siylayman. Bozorlikni boshladik. Ko'kliklardan olamiz. Salat bargi hozir boradi-ku. Olib qo'ydilarmi? Hozir boradi-ku. Hozir boradi. Ko'bidi-ku. Smetanaga boramiz. Salat bargi yoshi video smetana oldim, qaymoq oldim, tvorojni sura oldim. Go'sht, un. Aha. Un olamiz faqat 1 kilo un. Go'sht, go'shtni boray, farsh olamiz. Assalomu alaykum. 600 gram farshdan bering. Sirlarz Bahadirov sir qaysisi bu yerda endi? Qaysi? Bahadirov siri bor-ku. Bahadirov siri ana bu. Kichkinaroq, 200 gramlik yetadi menga. 200 gramlik? 200 gramlik. Bu yaxshi eriydimi? Rahmat. Кукурузный крахмал. Кана кукурузный крахмал. А. Биттахо. Разрыхлитель. Котыкан, да? Котыкан, да? Кичкина лазерлеян бороду ку. Mana bu yerda mana bunaqa olay. Bozorligimizni 13 minutda tugatdim. Endi uyga borib qizlarni kutib olamiz. Ketdik. Odatda bozorlikni o'zim qilaman uyda. Doim bozorlikni o'zim qilib turaman. Bugungi bozorlikdan qiynalmadim. Juda ham yaxshi o'tdi bozorligimiz. Bozorlik menga juda ham yoqdi. Yana bir bor hammaga assalomu alaykum. Mana oshxonaga ham yetib keldik va birin-ketin mazali taomlar pishirishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib issiq yeguligimiz uchun xamir qorishni boshlaymiz. Buning uchun un va margarinni urvoq qila olamiz. Ana endi tayyorlab olgan urvoqqa smetanani qo'shib olamiz. Smetanaga biroz miqdorda qabartma qo'shib olamiz. Ozgina tuz qo'shamiz. Va tayyor urvoqqa qo'shib olamiz.
Xamirimiz tayyor, uni ikkiga bo'lib, tindirish uchun 15 daqiqaga olib qo'yamiz. Issiq yeguligimizni ichiga solish uchun bizga kerak bo'ladi kartoshka, piyoz hamda go'sht. Bularni barchasini qiymalagichda maydalab olamiz. Issiq yeguligimiz yanada mazali chiqishi uchun sharqona ziravorlardan foydalanamiz. Qiymalarimiz tayyor, ana endi xamirimizni yoyib Pirogimizni tayyor holatga keltiramiz. Ikkalasida ham menda bir xil. O'qituvchilik kasbimni ham juda yaxshi ko'raman. Oshxonada ishlasam bu mening jonidirim. Informatik. Hozirgi kunda bilamizki, har bir hamshira kompyuterda ishlay olishi kerak. Shu jumladan bizda MedInvest tibbiyot texnikumida ham hamshiralarga kompyuterdan dars beraman va kompyuterda ishlash hamshira uchun ham juda ham maroqli. Ayni paytda, ya'ni ayni zamonda IT sohasiga bo'lgan qiziqish talabalar orasida juda ham yuqori. Shuning uchun ham biz hozirgi kunda shu MedInvest tibbiyot texnikumimizda bu sohani chuqur yo'lga qo'yib olganmiz. Ana endi pirogimizning ustiga xamirlarimizni yoyib olamiz. Tayyor pirogimizni 180 gradusda 30 daqiqaga qo'yib olamiz. Ana endi navbat shirinligimizga. Bizda bugun shirinligimiz qulupnayli cheesecake. Tayyorlashni boshladik. Birinchi bo'lib idishimizga shakar solamiz, 50 gram shakar. 2 ta tuxum. 15 gram kraxmal. 100 gram qaymoq. 350 gram tvorogli pishloq. Ana endi massamizni bir holatga keltirib olamiz. Maydalab olingan pechenyamizga eritilgan sariq yog'imizni qo'shib olamiz. Ana endi tayyor bo'lgan pechenyamizni qolbaga solib olamiz. Buni stakan yordamida tekislab olamiz. Tayyorlab olgan cheesecake massamizning pechenyalarimizni ustidan quyib olamiz.
Cheesecake'larimizni 15 daqiqada gaz pechida pishirib olamiz. Endigi navbat asosiy taomimizga. Asosiy taomimiz uchun kerak bo'ladigan maxsus kotlet taomimiz uchun magi ziravorlarimizni 2 daqiqada iliq suvga ivitib olamiz. Ana endi 150 ml suvimizni qo'shib olamiz. Ana endi asosiy taomni tayyorlashni boshladik. Birinchi ishimizni qiymamizni solib olishdan boshlaymiz. Bir dona piyozni qiymaning ustidan chiqarib olamiz. Qiymamizni ustiga ozgina ukrop maydalab solamiz. Va bir dona tuxumni ham qo'shib olamiz. Masamizga magini maxsus kotletli ziravoridan ham solib olamiz. Va masalliqlarimizni yaxshilab aralashtiramiz. Tayyor bo'lgan qiymamizni kotlet shakllariga keltira olamiz. Taxla bo'lgan kotletlarimizni ustidan sariq yog' qo'yib olamiz. Kotletlarimiz tayyor bo'ldi. 180 gradusga 20 daqiqada gaz pechida qo'yib olamiz. Ana endi kotletimiz uchun bizda sous tayyorlash kerak bo'ladi. Sous tayyorlash uchun suvga ozgina tomat pastasi solib olamizda, sarimsoq piyozni qirg'ichdan o'tkazib olamiz. Sousimizni kotletlarimiz biroz pishib olgandan so'ng quyib olamiz. Oshxonadagi oxirgi ishimiz salat tayyorlashni boshlaymiz. Salat tayyorlash uchun bizga qaynatilgan go'sht, konservalangan qo'ziqorin, konservalangan makkajo'xori hamda tuzlangan bodring kerak bo'ladi. Ishimizni go'shtni maydalashdan boshlaymiz. Go'shtimizni 4 burchak shaklida to'g'rab olamiz. Tuzlangan bodringlarimizni 2ga bo'lib olamiz. Konservalangan qo'ziqorinlarni ham qo'shib olamiz. Konservalangan makkajo'xorimizni qo'shamiz. Piyozimizni marinadlashga qo'yamiz. Sirka va suv yordamida piyozimizni marinovka qilib olamiz. Salatimizni masalliqlarini aralashtirish qoldi. Buni esa qizlar kelgandan so'ng davom ettiramiz. Shu bilan oshxonadagi ishlarimizni yakunladik. Hammangizni mehmonga taklif etaman. Общий стол. Ва. Tugadimi? Qiynakam. Qiyne. Asosan uyimdagilar yoqtiradigan, doim tayyorlab yuradigan ovqatlarimdan foydalandim. Chunki mana shu taomlarni uyimdagilar juda yaxshi ko'rib iste'mol qiladilar. O'ylayman, ishtirokchilarga ham yoqadi. Assalomu alaykum. O'z vaqtida boshlaymiz. Sevimli telekanalida Olov pazandaning 123-mavsumi Buxoroda davom ettiramiz.
Bizda esa ikkinchi kun va Gulruhni xonadonlarida mehmondamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qani qolganlar? Kelishyapti yo'lda. Charchadinglarmi? Xo'p, azizlar, telefonlashdik, kelishayotgan ekan, bugungacha ko'rsatuvni kechiktirmasdan boshlab turaveramiz. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Kayfiyatingizlar? Rahmat. Qorimen. Qisposha qaydalar? Qisposha xizmat safariga chiqib ketdi. Xizmat safariga chiqib ketdilar. Xo'p, azizlar, Dilshodaxon ma'lum bir sabablar ko'ra kela olmadilar, lekin mas'uliyat his qilgan holatda onalariga onajonlarini jo'natdilar. Xush kelibsiz. Rahmat. Xush kelibsiz. Kecha qo'ymadikmi? Yo'q. Oh, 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 kecha damla bergan oshinglarni mazza qilib borib quladik deya azizlar. Oh, oh, isqira zo'r ketdi. Zo'r tez tugatib tashladim syomkani. Hidi buni miqtiqlab tashladim. Xo'p, unda boshlaymiz. Keling, Gulruh opa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi keldizlarmi? Xush kelibsizlar xonadonimizga. Charchab qolmadingizmi? Yo'q. Qalay ekan? Bo'ladi, yaxshi. Rosa qiziqardim. Maryam dedingiz kecha. Shunaqa. Qiziqqaningizga arzidimi? Arzidi. Hayajon bo'ldimi? Bo'ladi. Bo'ldi. Qiy. Qizlagan to'g'rilik kelib qolishadi hozir. Xo'p, Gulruh opa, taomlar 2 soat tayyorladik. Taomlar 2 soatda tayyor bo'ldi. 2 soatda. 2 soatda tayyor bo'ldi. Xo'p, bozorligingiz 13 daqiqada. Nech pul sarfladingiz? 392 ming. 392 ming. Bo'ldi. Hayajoningiz bormi deyman? Soat tayyormi? Soat tayyor. Xo'p, qolgan ishtirokchilar ham yo'lda ekan, kelishayotgan ekan. Olib kelavering. Xo'p. Keling. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Oling go'zalim. Rahmat kattakon. Xush bo'lsa oling. Xo'p. Xo'p, Gulruh opa. Saat ko'rinish chiroyli opagina. Birinchi martami? Yo'q, tayyorlab turaman. Oldindan ham tayyorlab turasiz. Egalarim juda yaxshi ko'radilar. Xo'p. Nomi? Ey. Esingizdan chiqdimi? Siz aytingda, esimdan chiqdi, keyin qaytib. Xo'p, shuni ko'rib kelar. Shuni ko'rib kelaman, iltimos. Baba hayajon bor. Nomi esimdan chiqib qoldi salati deb. Bunaqasi ham bo'lib turadi azizlar. Hozir nom bilib kelsinlar hozir. Hozir yetadi. Xo'p, qizlar, kelsinlar yetadi. Yoqimli ishtaha. Olinglar, yeb turinglar, ta'mini ko'rib turinglar. Opa, she'r o'qidingizmi o'tirib? Yo'q, anular. Xo'p, nomi? Shayx salati. Shu esingizdan chiqib qoldimi? Menga o'xshar ekanlar. Sizlar bilan qo'shib qoldim. Menga o'xshar ekanlar. Shayx salati. Shayx salati. Bu ijtimoiy tarmoqdan olganmisiz yo o'zingiz retseptingizmi bu? Yo, ijtimoiy tarmoq. Bo'ldi. Rahmat kattakon. Boring ishtonga. Shayx salati oldim bizda bo'lmadi, hech eslamadim. Lekin menga yoqdi. Xo'p, qalay bo'pti? Zo'r bo'pti. Birinchi marta yeyishim. Nomi ham zo'r ekan. Hammasi me'yorda. Kamchilik topmadim. Hammasi yaxshi, zo'r bo'pti. Xo'sh, opagina? Qalay bo'pti? Yaxshi, ko'rinishlari chiroyli. Mazasi ham yaxshi. Faqat go'shtni ozgina joyida sho'r dam kelyapti. Ozgina joydami yo sho'r go'sh hammasi sho'r bo'lib qolgan? Yo'q, yo'q. Ikki xilda ta'm sezdim-da men. Bir joyda sho'rroq, sal, bir joyda yaxshi normada. Nimani hisobiga buni qo'yib qolgan ekan? Bitta qozonda pishgan shekilli bu go'sh. Go'sh menimcha bitta qozonda pishgan, sho'rroqmi? Endi menga shunaqa tuyuldi. Keyin uksuzi sal balandroq ekanda. Endi har kim tabiatiga anaqa. Yo'q, to'g'ri. Masalan, uksuz fikringizga qaysi ma'noda qo'shilish mumkin? Lekin go'shi qaysidir joyi sho'r, qaysidir joyi sho'r emas deganingiz mantiqqa ham to'g'ri kelmaydi. Sababi ikkita qozonda pishmagan-ku bu go'sht jonivor. Bitta qozonda pishgan-ku. Siz oling opam. Men tuz sepilgan paytda balkim. Balkim bo'lishi mumkin. Oling, yeb ko'ring yaxshilab. Bo'lishi mumkin. Yaxshilab yeb ko'ring. Qolgan fikringizni kameraga yozib qolganda javob berishingiz mumkin va bizni dangasa ishtirokchilarimiz yetib kelishdi azizlar. Assalomu alaykum. Uzr, kechirasizlar. Assalomu alaykum. Bormisiz? Kechirasizlar. Uzring. Voy to'g'ri, Buxorodan yetib kela olmadingiz-a go'zallik. Xo'p, siz bilan keyin tanishamiz. Shu kecha kela olmadingiz-a?
Bo'ldi, bugun salatni hozir yeng, ta'miga baho bering. Siz bilan bo'lsa ikkinchi taom tanishib olamiz, xo'p? Oling yoqilmi ishtaha. Azizlar, salat ajoyib. Qolgan fikrlar, mulohazalar esa kameramga yolg'iz qolganda. Hozir esa navbatni ikkinchi taomga. Salat yo'qdi. Hammasi joyida. Menga juda ham yo'qdi. Salatdan hech qanday kamchilik topmadim. Салат мне очень понравился. В общем, он мне очень понравился. С виду выглядел очень даже аппетитно, но немножко пересолили. В общем, дело только в соли здесь. А так все было хорошо. Мне понравился салат. Салатлар яхши, чиройли, көрүнүшлери менге жокту. Тами ам яхши, өзүбүздү севип истемол кыладыган салатларыбыздан. Бухоро аҳолиси гөшли салатларды жана яхши көрөдү. Факат ozgina kamchiligi bu tuzi va uksuzi balandroq bo'lib qolibdi. Ikkinchi taom kirmasdan oldin yangi ishtirokchimiz bilan tanishib olamiz. Xush kelibsiz. Rahmat. Kecha kelmadingiz. Ishim chiqib qoldi. Ishim chiqib qoldi. Bizda ham bor ish. Toshkentdan keldik sizni ko'rgani. Xo'p, tanishamiz. Ismingiz? Shahina. Shahinaxon, turmush chiqqansiz? Yo'q. Chiqmaysizmi hali? Ne. Qachon chiqasiz? Da, balki yaqin orada. Yoshingiz nechida? 21. 21. Juda ham yaxshi. Xo'p. O'zbekcha gaplashishga qiynalasizmi? Uy bechadagina mey. Bo'ldi. Xush kelibsiz. Rahmat. Hozir bu qizdan qachon kelarlar endi? Bilasizmi sherigiz qachon kelishlarini? Keling. Xush kelibsizlar. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Oling qizlar, ularga qo'yib qo'ying. Kelib qolsalar. Xo'p, nomi? Go'shtli pirog. Go'shtli pirog. Mol go'shtini qo'yishmi? Mol go'shtida. Yesa. Qizlar yoqimli ishtaha, olinglar. 3-chi taomingiz tayyor. Tayyor. Boravering go'zal. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Xo'p, yoqimli ishtaha, olinglar qizlar. Shaxsan menga qo'ldi qulay shunchun men. Салфетка осамай. Бемалол гозалым, өзүңүз үйүндө отурганды хис кылдым. Ой. Хоп, калай чыкты? Жакшы чыкты. Тами ям жакшы, гөш ям пишкан. Лекин яна озгина şu хамырда муаммасы бар менчи, чүнки озгина таги, аны бу ора пишмей калганмы, деди менге шундай туйулду. Башка хамырсы жакшы. Өзү хоро халкы хамырды жакшы көрөдүмү? Хамырды жакшы көрөт, мага билебейин. Yo, menga emasmi hali? Yo'q. Yo'q, umuman hamilalar umumiy so'rayapman. Buxoro yaxshi ko'radi. Ha, xamirni yaxshi ko'radi. Endi oilaviy muhitimizdan kelib chiqqan holda xamirli ovqatlar tayyorlashga harakat qilamizda, chunki ba'zi oilalarda masalan qand diabet kasalliklari bor, gipertonik kasalliklar bor, qon bosimi yuqorilar bor. Masalan, o'zim men misolimda aytadigan bo'lsam, men qarilar bilan yashayman. Men ko'proq xamirli ovqat tayyorlamayman, suyuq ovqat ko'proq tayyorlayman. Shu xamir qalin bo'lib qopti degan muammosi oldingi mavsumda ham bizda ozgina muammo bo'ldi. Xo'p, boshqa kamchiligi? Yo'q. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Boshqamiz joyda. Xo'p. Kecha sizlarga mehmonda bo'ldik, opagina va men buni ta'kidlab urdim, intervyuni ham aytdim, hammasini aytdim. Juda ham bir xonadoniz kirib kelganimizda faizli rahmat. Juda ham bir kayfiyatimiz ko'tarilib, mazza qilib ishladik-da. Hattoki sizlarning uylardan chiqqanimizdan keyin ham ketayotganimizda buni operatorchilar ham aytishdi-da, bir charchamadik bugun deb. Nobodo qizingizni Olov bazanda ko'rsatuvdan keyin Toshkentdan so'rasiz, uzatasizmi? Uzataman. Toshkentga uzatasiz? Farqi yo'q menga. Buxorolik bo'lish shart emas. Ko'pchilik yo'q, men masalan Buxoro bo'lsam, Buxoro bo'lsam, Buxoroga uzataman. Ko'p joyda eshitdim-da shu narsani, yo Toshkentga bermayman. Yo'q, men bolamni, qizimni, aniqrog'i, chunki ikkita qiz farzandim bor. Qayerda peshanasi bo'lsa, men faqat Allohdan baxt so'rayman qizlarim uchun. Men joy tanlamayman, shaxs tanlamayman. Ularni moddiy tomonlama anaqasini tanlamayman. To'g'risi Toshkentdan chiqadimi, Moskvadan chiqsa ham uzatishga tayyorman. Chunki u menga Allohning bergan ne'mati, bergan omonati. Men o'sha omonatga xiyonat qilmasdan uni asrab, avaylab, o'stirib, o'zi xohlagan yaxshi xonadonga uzatib yuborsam, o'zini omonatni egasiga topshirsam, yanada omonat qilib, men o'zimni baxtli his qilaman.
yaxshi ko'rib nasib qilsin degan holatda. Xo'p, ta'mi qanday bo'libdi? Ta'miga gap yo'q. Chunki men xamirga e'tirozim yo'q, to'g'risi pisochni qilingan bu. Somsani pisochni qilmasdan o'ziga margarinni yog'ni surtgan taqdirimizda ham baribir uni ichish shunaqa holatda bo'ladi. Chunki shu zakazda qilingan somsalarni olib yegan taqdirimizda ham ichish shunaqa bo'ladi. Faqat menda nima bor, o'zgina achchig'i sal nimaroq bo'libdi, chunki bizada issiq iqlim. Mana vodiy tomonlarda Toshkentda ko'proq achchiq qalampir iste'mol qilishadi, lekin bizada ayni yozni issiq chillasida men qalampir solishni tavsiya qilmasdim. Kecha lekin oshga solgan qalampir juda mazali bo'libdi. Endi u nimadan tashqari edi-da? Ha. Sizlar Toshkentlik bo'lganlaringizni inobatga olganingiz bu yerda. Rahmat. O'zgartirib, Buxoro bilan Toshkentni qo'shib bir narsa mazali osh bo'ldi, xullas kalom. Rahmat kattakon qumlishda ham. Mayli, rahmat. Xo'sh, go'zallik multillab turishingizni qarang, qalay bo'pti? Zo'r, menga yoqdi. Kamchiligi? Yo'q. Aniqmi? Da. Da. Xo'p, yoqimlishda ham olinglar. Hozir esa navbat 3-chi taomga. Assalomu alaykum. Qanday yaxshi azizlar, ano Tırmaşıp zorga yetip geldiler. Kiyle kalın törtüncü trakçı yetip geldiler. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Zor keçke kaldım. Uyalım isma. Bir uyaldır iyi mi? Oturun, gelin. Rahmat. Öte veren. Oturun, gelin. Hop, tez salat deyimiz. Tamagi baha beramiz. Kinci tamamen mep koramiz. Qana uzbet qalasi edi, bunchaga baho berish. Bitta shangi. Qorin och. Yoqimlisi ham oling. Rahmat, uzr. Turgunishim 3-chi taomga yetkazib olib keldiraman. Navbat 3-chi taomga. Issiq yegulikda osha go'shtli pirog dedilar. Go'shtli pirog olib kirdilar. Yaxshi hammasi, tuzi ham joyida. Lekin faqat xamirni ichi ozgina xom qolgandek tuyuldi menga. Yo'qdi o'zi. Ha, kamchilik. Baribir ichi ozgina nima bilpish kerak edi deb o'ylayman. А мясной пирог вообще нет слов. Он был очень даже вкусным и сочным. Исыгы гуликлары ям жуда яқты манга. Мехр билан пишрилганлиги шундай кўриниб турибди. Безакларни ям чиройли қилиб қўйганлар. Камчиликлари йўқ. Яхши, яқты манга. Келинг. Хуш келибсизлар, яхши ўтирибсизларми? Раҳмат. Охо. Олинглар қиз. Sahina xoni. Xo'p, ko'rinishi chiroyli. Ishtaha ochar. Va nomi? Sirli savatcha. Sirli savatcha. Sirlimi yoki pishloqlimi? Pishloq. Pishloqli, pishloqli savatcha. Aha. Qizlar yoqilma ishtaha olinglar. Shirli tayyor. Tayyor. Boravering. Xo'sh bo'lsin. Rahmat. Buni kayfiyatingiz yo'q? Yaxshi. Bormi? Sahina. Olov pazarni ko'rsatuvdan kelgan. Toshkentdan sovchi kelsa. Tayyormi? Yo'q. Nega? Bunoqli yo'q deydi ko'zlarini olib kula qilib. Nega? Bilmadim. So'ram, baribir Buxarskiy parni, это Buxarskiy parni. Buxoroning yigitlari bormi? Tushunmadim, mahozmi bizani O'zbekistonda Toshkentimizdan hozir yer ko'ryapsizmi? Yo'q, prosta bizani mujdi prochim erlarimizdan mujik. Nima, prosta k slovo aytam, da? Yaxshi git bo'lsa-chi. Mana bo'ladi-yu mana orzu qilasiz. Yaxshi ko'raman deb qizlardan shu haqda fikr so'rashni. Orzuingizdagi bo'ladi-yu mana masalan. Kelib qoldi, hammani sharoitini qilib beraman. Yur, faqat men bilan Toshkentda yashagan deyaptilar. Nima qilasiz? Onangiz rozili, adangiz rozili. Men rozi bo'lmasam, so'ramno. Xudo, nima bor-ja bu Buxoro erkaklarida? Men aytishgan, to, что hamma narsani qilib berishadi, и вот такой случай был тоже. Bergan bunaqa situatsiya, lekin men yo'q deganman. Buxoroda qolasiz. Da. Qolavering. Oyimni oldida qolaman. Onangizdan oldi. Da. Men shunaqa deyman, onamni tashlab ketgimki, onam bilan birga olib ketaman desa-chi. Baribir ham yo'q. Kriz o'zgartirib ko'rsatuvni xorigacha. Qalay bo'lib tutami? Zo'r, yaxshi. Kamchiligi? Tuzi ko'proq. Nimada ko'proq tuzi? Nima, kotletda.
Bu şu resim mi? Yok. Meyordan? Da, meyordan. Alın yakın iştahı. Müddatı bu Bukharan kızları. Ben garnirden başladım. Birinci işin teorisi, gurunçı sal mağızlı kalıptı. Katletti tuzu. Balan roh bölgüden. Körünüşleri çıroylu. İştahını uçadigen, vizige tortadigen. Mazza qilib yegis keladi, faqat shu tuzi sal balandroq bo'lsa, tilni kuydirib yuboryapti-da. Endi yerlar sizlar. Men o'zim baland deyman. No, undan ham balandlik qilyapti-da. Menimcha yerlar sog'ingan bo'lsa kerak, yoqimli ishtaha oling. Rahmat. Qalay bo'pti? Zo'r bo'pti, yoqdi. Birinchi marta yeyishim, aynan bunaqasini, bunday shaklda, bunday ko'rinishda. Ko'rinishga ham gap yo'q, yaxshi hammasi. Shu ozgina lekin go'shtni tuzi ozgina baland bo'lib qolgan. Menga shuni tuyuldimi dedim. No, lekin yebilmaydigan daraja emas. Yebilmaydigan darajada emas. Sekin yeymiz, ketdan suv ichoramiz. Mana bor, o'zi omiqda bo'lib, sekin. Qolgani? Yaxshi, hammasi zo'r. Yoqimli ishtaha. Qalay bo'pti? Ko'rinishi chiroyli. Salatda gapiring. Ha. Salat yaxshi, ko'rinishi chiroyli, go'shtli. Buxoroliklar sevib iste'mol qiladigan salatlardan biri. Lekin o'zgina tuzimi, uksusimi? Ko'payib qolgan, ko'proq bo'lib qolgan. Yebilmadim o'sha uchun. Salatlar yaxshi, ko'rinishi chiroyli, go'shtli. Faqatgina tuzi yoki uksuzi balandlik qildi, yebilmadim to'g'risi. Go'shtlar lekin yaxshi, yumshoq pishgan edi. Uksuzi ko'p. Xo'p, somsa? Somsa yaxshi. Ta'mi, ko'rinishi ham chiroyli somsani. Faqatgina o'zgina tagidagi xamiri pishmay qopti. Ozgina joyi. Bugun faqat negativ beraman deb keldingiz. Yo'q, bo'rini aytayapman-da. Xo'p. Issiq yegulik. Pisochni xamirdan go'shtlari pishgan, ko'rinishi chiroyli. Ozgina xamiri pishmay qolganday tuyuldi. Hay, ko'zimsa bo'ladi. Menimcha, yesa bo'ladi. Uchinchi ovqatimiz ko'rinishi chiroyli. Farshlari sochni bo'lgan, izilib, quruq emas, yaxshi ko'rinishi. Faqat bular aytganlaridek tuzi balandroq. Ozgina o'zi o'rtacha yeyman, o'rtachadan ham pastroq yeyman. Lekin menga balandlik qildi. Xo'p, qabul qildim. Menimcha erlarni sog'inganlar, mayli. Olinglar, yoqimli ishtaha. Xo'p. Toshkentliklar deydi-ku. Buxorodan kelib olib ketamizmi? Сразу на меня смотрят. А биз ham olib ketmaylar-ku, siz olib ketdingiz. Gapiring opagalar, nima deyuradi bu qizlaringiz? Xo'p, azizlar, navbat chirillikka. Asosiy taom juda ham ajoyib kirdi. Bunaqa ko'rinishda yemagandim ichim. Hammasi joyida, faqat kotletni ozgina tuzi balandlik qildi. Menimcha buni kamchilik deb hisoblasak kerak, chunki normaldan ham ozgina balandroqday tuyuldi. Главное блюдо котлет, котлеты тоже немножко пересолили, но эта начинка, которая была сверху, она была очень даже вкусной. И котлета сама была тоже очень вкусной, немножко тоже так пересолили. Асосий таумлары фаршларыны тузы балан еды. Көрініші чиройлы. Устыдаги сырыны ян тузлисыдан танлагалам, нама көп шөр бүліп қоган. Өртастаги пюресі тамызыр. Мазали бүлген, көрініші чиройлы. Лекен тузы баландлик қылды. Саватчали. Katlet deb nomlangan edi. U ham chiroyli ko'rinishlari, ishtahani ochadigan, o'ziga tortadigan, mazali. Faqat unda ham shu katletni tuzi baland bo'lib qolibdi. Boshqa hamma narsalari joyida. Keling. Yashang. Qizlar olinglar. Xo'p. Shirligimizning nomi? Qulupnayli cheesecake. Voy dot. Xo'p. Yashang. Qutildingiz. Yelkangizdan tog'a darildimi? Uyqus kelyaptimi? Opa. O'zingizga qaraysiz, shuni qilmoqchimisiz? Charchadingizmi? Ozgina charchadim. Oson emas, bilaman. Bo'ldi, qutilib oldingiz, boravering. Rahmat. Bosh bo'lsin. Xo'p. Olinglar qizlar. Xo'p, opagina ham qalay chiqibdi? Yaxshi, zo'r.
didlariga qo'yilman. Chiroyli qilib bezaklarni qilib qo'yganda joyida ta'mi ham yaxshigina. Faqat nimagadir o'zgina tuxum hidi kelyapti. Tuxummi? Rostami? Men sezmadim lekin. Endi menga shunaqa bo'ldi. Hidi kelyaptimi yoki ta'mimi? Yo'q, o'sha naqa qilgan paytda dimoqqa tuxumni hidi endi vanilin solmagan bo'lishlar mumkin. Nimasidir naqa bo'lganda kamroq bilib qolganman. Xo'p, qolgan qizlarga nima eshitdingiz? Boshqa kamchiligi? Yo'q, boshqasi zo'r. Xo'p, yoqimli ishda qo'llar dard ko'rmasin. Rahmat. Menga yoqdi. Домашний чизкейкligi bilinib turibdi. Ta'midan i ko'rinishidan menga juda yoqdi. Kamchiligi? Yo'q. Yoqimli ishda go'zalim. Maytab to'xtujingiz. Nechinchi sinflar bilan ishlaysiz? 4-chi sinf eng kichkinasi, eng katta sinflar 11-chi sinflargacha. 11-chi sinflaringiz ham bormi? Xuddo, 11-chi sinfda ishlash qiyin emasmi? Xo'p, 4-chi sinf qiyin. Bir urasi ketiga. Juda ham qiyin. Urib bo'lmaydi hozirgi bolalar. 11-chi sinfga demoqchiman. 11-chi sinflarga do'stday munosabatda bo'laman. O'zini tengdoshiday munosabatda bo'laman. Umuman qattiq gapirish yoki qo'pol gapirish mumkin emas. O'tir, bajaramiz, birga qilamiz, ana shunday. Shundagina ularning ko'ngliga yo'l topa olaman. Nechta o'quvchingiz bor? Masalan, 11-chi sinfda bitta klass. 11-chi sinfda shu yil 11-chi sinflarni bitirdi. Bittasi 20-ta, bittasi 18-ta edi. Voy xudoyim. Osonmi? Osonmas. Lekin til topishsa bo'ladi. Qaysi ish olsa? Til topsa bo'ladi. O'zingizga yoqadimi ishingiz? Yoqadi, juda. Yaxshi ko'raman maktabimni ham, o'quvchilarimni ham. Bab, urte, bolalarning o'rtasida urush janjal bo'ladimi shunaqa holat? Bo'ladi, bo'ladi. Qanaqa vaziyatdan chiqib ketishga harakat qilasiz? Endi kuchim yetmaydi. O'zimda gavdamdan ham katta-katta yigitlar ba'zan janjallashib qolishadi, kuchim yetmay qoladi. Keyin shu o'rtoqlari ayirib, keyin bir-biri bilan murosaga ketirguncha o'zi bilmaydi. Bu yig'lavaraman bo'ldi. Xo'p, tami? Tami zir, yaxshi. Menga yo'qdi, kamchilik topmadim. Xo'p, yoqimli ishtaha. Ko'rinishi chiroyli. Tamlari zir, og'izga kirib ketadi. Yaxshi. Mazali. Diplom qachon olamiz? 3 yildan keyin topasiz. Voh, xudo, bo'ldi. Yana 3 yil o'qiysizmi? Yana 3 yil o'qiyman. Xo'p. Yoqimli ishtaha qiz, davom ettirishingiz mumkin. Shirinlik juda ham ajoyib, chiroyli o'pkirdilar. Ta'mi zo'r, shirinlikda hech qanaqa kamchilik topmadim. Десерт был с виду очень красивый, особенно тот джем, который был сверху десерта. Чизкейк видно было, что он был домашним. Мне очень понравился чизкейк. Спасибо. Shirinlik ko'rinish chiroyli. Uyda tayyorlanadigan odatiy shirinliklardan mazasi yaxshi og'izga kirib ketadi. Shirinliklari ham yaxshi uyda tayyorlanganligi bilinib turibdi. Shundoq faqatgina iste'mol qilayotgan paytda ozgina tuxumni hidi kelib turibdi. Boshqa hammasi yaxshi. Ikkinchi kunni ham ajoyib tarzda yakunlab oldik azizlar. Bizda tinchlik va xotirjamlik havoyisi yondirgandan yondiribdi. 10 balli baholash sistemasida 9 ball beraman. Sababi shu kotletni nimasi normadan balam bo'lganligi uchun tuzi. Bugun ularga rahmat aytaman, mehmondorchilik uchun katta rahmat. Hammasi chiroyli o'tdi. 9 ballov daю. Ana, молодец. Спасибо ей огромное. Было очень вкусно. Здоровья и рукам. Барлик, бахолаш системасынан 8 балл қоямын. Сабабы салатны уксузы баланд бөгәне үчүн ва икенче оқатларыны хамыры озгина билчироқ бөлүп пишканы үчүн икаласка 1 балл. Үчүнчү оқатлары асосий таамлары шөр бөлүп кеткени үчүн 1 балл. 8 балл койдум. Уларга бүгүн мехмондорчулук үчүн катта рахмат. Жүдө эм ажойип ачык чехра менен чыройлу күтүп алдылар. Rahmat. 10 ballik baho sistemasidan 8 ball bilan baholayman. Sababi salatlarda uksuzi baland bo'lgan va sho'rroq bo'lib qolgan. Keyin ana bu savatchali kotletlarida ham xuddi shunaqa kotletni tuzi baland bo'lib sho'r bo'lib qolgan. Shu uchun 10 ballik sistemadan 8 ball bilan baholayman. Ularga pishirganlar uchun katta rahmat. Qo'llari dard ko'rmasin. Bundan keyingi ishlarga omad tilayman. Birorta taomni yeb ko'rmadim. O'ylaymanki, xolis bahoni qizlar berishadi. Bugun o'zimga 10 ballik sistemada 10 ball beraman. Sababi osonmas ekan kamera bilan ishlash. Issiqda va hammasini uddaladim deb o'ylayman. Sizlar mana 3-chi topshiriqni ko'rish uchun deb qolaman. Hozircha esa xayr, salovat bo'lishga har doimgidek majbursizlar. Xayr. Bugungi kunim juda ham chiroyli. O'zimga yoqdi, juda ajoyib o'tdi. Meni qo'llab-quvvatlagan yaqinlarimga kattakon rahmat va ko'rsatuv davomida o'zimga omad tilayman.